Moskva kafe bariga ishchi guruh a'zolari kirib kelganida suv quygandek jimjitlik hukm surardi. Oxirigacha tanovul qilinmagan taomlar, ichilmagan salqin va spirtli ichimliklar, tutuni chiqib turgan chilim xuddi fantastik kinolardagi singari bu yerda bir necha soniyalar oldin odamlar maishat qilib o'tirganu keyin hammasi birdaniga havoga singib ketgandek. Ichki ishlar idoralari xodimlari xonama-xona yurib, xufiyona eshiklardan kirib, birin-ketin yo'qolib qolgan odamlarni topishga kirishdi. Biri hojatxonada, ikkinchisi oshxona va yana bir guruhi ombor dan joy olgan. Sizga nisbatan ko'proq ma'lumot bo'yicha ma'lumot bayonotlar bo'ladi. Keyin siz ogohlantiradi. Yana bir istaydigan bo'lsangiz, ta'lim joyi kodeksining 94-moddasini yozish uchun sizga xizmatga chaqiriladi. Holatni o'rgangan sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi xodimi restoran barda karantin talablari buzilayotganligini tasdiqlandi. Bu klubda noqonuniy faoliyat olib borayotganlar, ya'ni karantin qoidalariga zid ravishda tungi klub ishlayotgani aniqlandi. Tungi klubda bir qancha karantin qoidalarini buzgan holatda, masofani saqlamagan, hech qanday antiseptik yoki maskadan foydalanmaganligi, mijozlarning o'rtasidagi stol-stullarning 2 metr masofa bo'lmaganligi va ushbu kafeda noqonuniy faoliyat olib borayotganligi aniqlandi. Qoida buzarlik yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirildi. Uchtepa tumanida joylashgan Moskva tungi klubi 27 sentyabr kuni taxminan 01:30 larda tekshirilganda kafe eshigi qulfligi hamda kafe egasi fuqarolarni eshik orqa tomonidan chiqarayotganligi aniqlandi. Shuningdek, ushbu fuqarolar ishtirokida kafe ichiga kirilganda fuqarolar kalyan tamaki mahsulotlari chekayotganligi hamda oral masofa saqlamayotganligi aniqlandi. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Maskan ishchi xizmatchilari, mutasaddilari va mijozlar ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Shu kuni o'tkazilgan reydlar davomida faoliyat ko'rsatayotgani aniqlangan tungi klub, bar, diskoteka, chilimxona, kalyan, kompyuter o'yinlari markazlari, biyardxonalarning rahbar va xodimlari soat 23 dan keyin karantin talablarini buzib yurgan fuqarolar bilan profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Bunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi vakili karantin talablarini bajarish yuzasidan tushunchalar berdi.